Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Transport inshootlarini loyihalash va qurish fanidan navbatdagi darsimiz demak temir beton oraliq qurilmalar konstruksiyalarining detallari haqida bo'ladi. O'tgan darslarimizda demak transport inshootlarini turlari, ularni statik sxemasiga ko'ra turlari, qo'llanishga ko'ra turlari, temir beton oraliq qurilmalar yoki temir beton ko'priklar haqida gaplashgan edik. Qayerdaki? Endi hozirgi bugungi temamizda demak oraliq qurilmalar, ya'ni temir beton oraliq qurilmalar konstruksiyalarini detallari, ya'ni oraliq qurilmalarni o'zi, uni ustidagi yer usti qurilmasi elementlari yoki qatnov qismi elementlari haqida gaplashamiz. Demak, ma'ruzamiz rejasi quyidagilardan iborat. Ko'prik polotnosi va trotuarlar. Ikkinchisi gidroizolyatsiya va suv qochirish moslamalari. Va uchinchisi deformatsiya choklari bo'ladi. Ma'ruzamizning birinchi qismi rejasiga keladigan bo'lsak, temir beton demak oraliq qurilmalarning odatda ko'prik polotnosi qatnov ballast ustida ko'rinishida o'rnatiladi. Ya'ni temir yo'llarda chap tomondagi rasmda ko'rib turganingizdek, ballast ustida o'rnatilgan bo'ladi va bu yerda biz ballastni yer ustiga yoki yo'l yuqori qurilmasi deb ham atashimiz mumkin. Ya'ni bunga ballast kiradi, rels kiradi va shpal kiradi. Endi temir yo'l kursidan bizga ma'lum bo'lgan narsalar. Demak, ko'prik polotnosi yo'lni to'g'ridan-to'g'ri temir beton plita ustiga, shuningdek temir beton yog'och yoki metall ko'ndalang to'sinlar ustiga mahkamlab o'rnatilishi ham mumkin. Buni siz biz bilan rasmda ko'rib turganingizdek, bu rasmda demak oraliq qurilmalar ustida demak ballastni karita plitasini sizlar ballast karitasi plitasini birinchi amaliy mashg'ulot, ya'ni joriy mashg'ulotinglarda ham o'tib turibsizlar. Ya'ni o'sha yerda sizlar ballast karitasi plitasini mustahkamlikka yoki chidamlilikka hisoblash ishlarini olib boryapsizlar. Va shunda oraliq qurilmani ustida, ya'ni ballast karitasi plitasi joylashadi va ballast karitasi plitasiga gidroizolyatsiya qilingandan so'ng uning ustiga demak ballast, ya'ni sheben deb nomlaymiz, ya'ni o'sha shag'allarni yotqizilinadi. Ma'lum bir loyiha bo'yicha santimetrda, misol uchun 35 santimetrda va shundan so'ng uning ustiga relsa shpalni kletka deymiz, ko'rib turganingizdek o'ng tomondagi rasmda ushbu rels shpal moslamalari birgalikda yotqizilgandan so'ng, demak bu narsa ko'priklarda yoki yo'l usti qurilmalarida, demak yo'l xo'jaligida bu narsa ko'prik polotnosiga kirar ekan. Demak, qatnov ballast ustida bo'lganda, demak oldingi rasmdan ko'rganimizdek, ko'prik polotnosi relslardan, biriktirgichlardan va shpallardan iborat bo'lishini aytib o'tdik. Ko'prik uzunligi demak 25 metrdan ortiq bo'lganda yoki ko'prik radiusi 1000 metrdan kichik egrilikda joylashganda himoya moslamalari, ya'ni kontrburchaklar yoki kontrrelslar o'rnatiladi. Ya'ni ko'prigimizning ustida, ko'prigimiz demak agarda egrilikda joylashgan bo'lsa yoki 25 metrdan ortiq bo'ladigan bo'lsa, bunda biz kontrburchak yoki kontrrelsni o'rnatishimiz kerak. Bu narsani hozir keyingi rasmlarda ham ko'rib chiqamiz. Nimaga o'rnatiladi bu narsa? Chunki bu yerda ekspluatatsiya qilinayotgan ko'priklarni, demak poyezd ko'prikka kirib kelganda relslar va kontrrelslar orasida demak g'ildiraklarni chiqib ketmasligi, ya'ni sqot bo'lmasligini ta'minlash uchun ham qo'llaniladi. Demak, ballast karitasining 7/1 rasmda ko'rsatilgandek o'lchamlari ekspluatatsiya qilinayotgan ko'priklar uchun xarakterli hisoblanadi oldingi rasmda. Himoya moslamali ko'priklarda yo'lning 1 kilometr uzunligiga 2000 donadan kam bo'lmagan shpal qo'yiladi. Ko'priklar, boshqa ko'priklarda esa shpallarning soni yo'lning ko'prikka yaqin uchastkalari kabi bo'lishi mumkin. Endi buni sizda
Birinchi rasmda ko'rib turganingizdek A va B qismdan iborat. A qismda to'g'ri yo'lning to'g'ri uchastkasidagi ko'prik polotnosini ko'rishimiz mumkin. Pastki B rasmda esa egri uchastkadagi ko'prik polotnosini ko'rishimiz mumkin. Bularni to'g'ri va egri uchastkadagi rasmlarni bir-biridan farqini demak ballast prizmasida o'lchamlarida ham bilishimiz mumkin. Bunda yo'lning egri uchastkalarida joylashgan ko'priklarda tashqi relsning ko'tarilib turish holatini ko'ryapsiz rasmda. Ko'tarib turishiga demak ballast qatlami qalinligini oshirish yo'li bilan erishiladi. Tamam. Ko'rib turganingizdek bir rasmda ballastni demak prizmasini oshirish yo'li bilan bu narsaga erishilishi mumkin ekan. Bunda loyihada ballast karitasi bortining ko'tarilib turishi ko'zda tutiladi. Ya'ni 10 sm ga tashqi bortni ko'rib turibsiz. Oldingi A rasmda tashqi bortlarni ko'rib turibsiz 1 xil santimetr. B rasmda tashqi bortni 10 sm ga biz oshiramiz va bu narsada demak ballastni, ya'ni o'sha shebellarni chiqib ketmasligi uchun, ya'ni karitadan chiqib ketmasligini ta'minlash uchun biz demak tashqi bortni ma'lum bir 10 sm masofada ko'paytirib qo'yishimiz kerak ekan. Keyingi jadvalda ko'rishimiz mumkinki, ya'ni yangi ko'priklar qurilayotgan yoki eski ko'priklarni qayta qurishda ballast karitasining o'lchamlari shebin tozalagan mashinalarni o'tkazishni ta'minlash kerak bo'ladi. Va bu hol uchun ballast prizmasining asosiy o'lchamlari ushbu jadvalda ko'rsatib o'tilgan. Bu narsani ko'rishimiz mumkinki, jadvaldan ballast prizmasi yelkasining kengligi demak 50 metrdan ortiq bo'lgan ko'priklarda 45 sm va 50 metrgacha bo'lgan ko'priklarda 35 sm ni tashkil qiladi. Endi keyingi rasmimizda ko'rishimiz mumkinki, shebin tozalaydigan mashinalarni o'tkazishga mo'ljallangan ballast karitasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda oddiy oraliq qurilma polotnosidan bu yerda demak qatnov gabaritlari birmuncha kattaroq, ya'ni oddiy bir izli temir yo'llarda 418 demak santimetr bo'lar edi. Bu yerda esa bunday shebin tozalaydigan yo'llarda esa 480 santimetrni tashkil qiladi. Demak, bu yerda har bir demak ballast prizmasida ushbu ballast karitasi ustidagi qurilmani, demak yo'l ustki qurilmasiga biz ballast prizmasi deb aytar ekanmiz. Demak, qatnov ballast ustida bo'lgan ko'priklar uchun yetarli darajada zarbga, mustahkamlikka va sovuqqa chidamli shebin qo'llanishi kerak. Ya'ni bu narsani shebin qo'llaganda biz shebinning fraksiyalari, demak donalarning o'lchamlari 25 dan 60 mm gacha bo'lishi lozim bo'lar ekan. Va diametri va bu kichik o'lchamli donalar va changsimon zarralarning miqdori 1% dan ko'p bo'lmasligi kerak bo'lar ekan. Shebin toza bo'lishi kerak bo'ladi ushbu ko'priklarning polotnosining ustida va u yerda loy, o'simlik qatlami va boshqa aralashmalarga yo'l qo'ymaslik lozim. Bu yerda tozalab turish kerak vaqti bilan, chunki bu yerda shebinning ichida misol uchun har xil o'tlar yoki bir loylar, boshqa narsalar bo'lmasligi kerak. Ko'rib turganingizdek pastki qismida demak 25 santimetrlik misol uchun mayda zarrachalar qo'llanilsa, tepa qismda kattaroq bo'lgan fraksiyali shebinlar yotqiziladi. Bu narsani sizlar temir yo'l izi kursidan o'rganishingiz mumkin. Fraksiyalar bo'yicha. Demak, keyingi rasmda bizda ko'prik old tomonidagi, demak ko'prikning ustki tomonidan ko'prikka kirish va chiqish zonalaridagi demak sxema ko'rsatilgan va bu sxemada kontrrelslarni, kontrugo'lniklarni va ko'prik polotnosi elementlarining planda joylashish sxemasi ko'rsatilgan. Bu yerda ko'prik polotnosi bilan demak yer zim polotno deymiz. Temir yo'l polotnosini nima farqi bor? Ya'ni temir yo'l polotnosida asosiy yo'l ustki qurilmasi
misol uchun rels, shpal, ballast xizmat qilsa, 3 ta mana shu asosiy elementlardan tashkil topgan bo'lsa, biza misol uchun ko'prikka kirib kelayotganimizda odatda 10 metr qolganda yoki ko'prikdan chiqib ketayotganda 10 metrda ko'rib turganingizdek 3-element, ya'ni bashmak qo'yiladi yo'lning o'qiga va bashmak chilnokka, ikkinchi pozitsiyadagi chilnokka ulanadi va chilnok o'z navbatida kontur relslarga ulanadi. Bu yerda 4-pozitsiyada siz ustoy, ya'ni chetki tayanchning orqa qirrasini ko'rib turibsiz. Ya'ni ko'prikka kirib kelayotganini misol uchun biza uje bilishimiz mumkinki, agar misol uchun poyezd ketayotgan bo'lsa yoki ko'prik kelayotganligini biza ushbu joylarda demak 25 metr va undan ortiq bo'lgan ko'priklarda biza ushbu kontur burchaklar, kontur relslar, bashmak, chilnok degan moslamalarni ko'rishimiz mumkin. Rels, ya'ni rels, ballast, shpaldan tashqari. Ya'ni bu kontur relsi nima uchun qo'llanishini hozir sizlarga bilan gaplashdik. Ya'ni ko'prik polotnosiga demak poyezd kirib kelganda poyezdning g'ildiraklari xavfsizlikni ta'minlash nuqtai nazaridan sxodga chiqib ketmasligini hisobga olgan holda bu narsa demak kontur relslar qo'llanilar ekan va ko'rib turganingizdek ushbu rasmdagi holatni ko'rishimiz mumkin. Endi bu holatlarning skemaning isbot sifatida keyingi rasmlar ko'rsatib o'tilgan. Ko'rib turganingizdek ko'prikni har xil ballast karita, ya'ni shebel, ya'ni ballast karitasi bor bo'lgan ko'priklar yoki temir beton plitalardan tashkil topgan chap tomondagi, o'ng tomondagi demak pastki rasmda temir beton ballast demak ballast karitasi yo'q deb o'tdi. Temir beton plitalardan tashkil topganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki chap tomondagi pastki rasmda metall oraliq qurilmali ko'prikda ballast yo'l usti qurilmasi ballastdan tashkil topgan va rel shpallar temir betondan tashkil topganligini ko'rishimiz mumkin. Odatda shaharsozlik normativ qoidalariga, ya'ni ko'priklar va quvurlar normativ me'yoriy hujjatlarida ko'pgina holatlarda temir yo'l, misol uchun metall oraliq qurilmalarni ustki qatnov qismida shpal moslamalari ko'pincha demak yog'och bruslardan ham tashkil topishi mumkin. Bu narsani biz nimadan ko'rishimiz mumkin? Bu narsada nimaga kerak, nimaga qo'llaniladi? Ya'ni poyezddan tushayotgan dinamik yoki vibrodinamik yuklar oraliq qurilmaga, ya'ni yo'l qurilmasidan tushayotgan umumiy yuklar temir beton plitaga emas, misol uchun aytaylik yog'ochlarga, yog'och moslamalarga, bruslardan orqali oraliq qurilmaga demak vibrodinamik yuklarni kamaytirib beradi. Birmuncha kamaytirib beradi va bu yerda bizda oldingi 2-3 darsda o'tganimizdek dinamik koeffitsient bo'lardi. 1 plus mu degan. Ushbu dinamik koeffitsiyentni siz vaqtinchalik yuklarni hisoblashda demak amaliy mashg'ulotingizda ham o'tgansizlar. Yo'lni ustki qurilmasi yog'ochlardan tashkil topsa, yuklarni birmuncha, ya'ni so'ndirish darajasi ham baland bo'ladi. Endi bir xil holatlarda, misol uchun, temir beton shpalni ham qo'llash mumkin. Temir beton shpal qo'llaganda, misol uchun shebelni fraksiyalarini bizni mayda zarrachalardan tashkil toptirsak, bu narsada bu ham vibrodinamikani kamaytirishga olib keladi. Endi agar savol tug'ilishi mumkin, temir beton plita bo'lganda nima bo'ladi? Bu yerda yog'och moslamasi ham bo'lmasligi mumkin yoki aytaylik shebel ham misol uchun so'ndirish darajasi yo'q. Bu narsa faqat temir beton plitaga tushayotgan yuk
va u yukdan oraliq qurilmaga birmuncha zarb ko'proq bo'lishi mumkin degan savol bo'lishi mumkin. Bu narsani kamaytirish uchun demak temir beton plitalar va oraliq qurilmalarni orasiga biza ko'pincha xorij va Yevropa davlatlarida rezina qattiq, misol uchun elastikligi yaxshi bo'lgan rezina materiallardan ham foydalanish maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Endi bu yerda siz ko'prik polotnosi ustidagi qatnov qismi elementlarini hozir aytib o'tganimdek bashmak, chilnok va kontrrelslarni, kontrugolniklarni ko'rib turishingiz mumkin bu rasmda. Ushbu qatnov qismi ushbu elementlardan tashkil topganligini ko'rishimiz mumkin. Endi keyingi rasmda biz xuddi shunga o'xshagan holat, ya'ni avtoyo'l ko'priklaridagi holatni ko'rishimiz mumkin. Hozir bolalar 1 sekund. Avtoyo'l ko'priklarda ko'prik polotnosi, demak qatnov qismi qanday qismlardan va elementlardan tashkil topishini ushbu rasmda tushuntirib o'tib ketamiz. Qisqa qilib, demak avtoyo'l polotnosi Abdulla Qodiriy va demak Ganga tomondagi ko'prik Abdulla Qodiriy ko'chasidan o'tgan va ushbu joyda biz ko'rishimiz mumkinki, avtoyo'l ko'priklarida qatnov qismi har xil, misol uchun gabarit kategoriyalarga bo'linadi. 5 ta kategoriyaga bo'linadi. 5 ta kategoriya yo'lli qatnov qismi metriga qarab turib, ko'ndalang tomondan metriga qarab turib, ular ham o'zini navbatida birmuncha A, B, V demak oilalarga, ya'ni toifalarga bo'linadi. Demak 5 ta kategoriyada, misol uchun aytaylik, eng birinchi kategoriya yo'l. Birinchi kategoriya yo'lda demak polosasining kengligi polosasining soni bilan ko'riladi. Demak, bu yerda polosalarning kengligi, ya'ni polosadan polosagacha, tasmadan tasmagacha bo'lgan demak metr gabarit 3,5, 325, 375 metrlarni tashkil topadi va bir tomonda demak 3,5 dan 10,5 metrni tashkil topsa, ikkinchi tomonda yana 10,5 metr umumiy holda qatnov qismi 3 tadan 6 ta tasmadan iborat bo'lgan 21 metrni tashkil qiladigan qatnov qismidan iboratligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu avtoyo'l ko'priklarida asfalt beton qoplamalari 7 sm yotqiziladi va asfalt beton qoplamalari ostida qatnov qismi elementlari, ya'ni gidroizolyatsiya, demak himoya qatlami, o'sha armaturalar joylashtiriladi 6,5 mm diametrli va ya'ni tekislovchi qatlamlar yotqiziladi. Ya'ni 4 ta sloydan qatlamdan iborat bo'lgan demak qatnov qismi to'shamasi bo'ladi. Endi chekka tomonlardan demak piyodalar o'tish uchun yo'laklar qo'yiladi. Endi shahar ko'priklarida ko'pincha piyodalar o'tish yo'laklari shu 0,75, 1 metr, 1,25 metr, 1,5 metr toki 2 metrlargacha bo'lishi mumkin. Endi bu yerda shag'al yotqizilmaydi, temir yo'ldan birmuncha farqli o'laroq asfalt beton qoplamasi yotqiziladi deb aytib o'tdik. Demak, oldin aytib o'tganimizdek 25 metrdan ortiq bo'lgan barcha ko'priklarda xizmat qilish uchun, demak personallarni xizmat qilish uchun trotuarlar ikki tomondan o'rnatiladi. Agarda misol uchun trotuarlar o'rnatarkanmiz, demak uni balandligi 5 metrdan ortiq bo'lgan barcha ko'priklarda va stansiyalar atrofida joylashgan barcha ko'prik va yo'l o'tkazgichlarda ham trotuarlar joylashtirish kerak. Temir yo'l ko'priklarida trotuarlarning kengligi, ya'ni ularni odam o'tishi mumkin bo'lgan gabariti 57 santimetrni tashkil qiladi. Shimoliy qurilish klimatik zonalarda demak uzunligi 10 metrdan ortiq bo'lgan barcha ko'priklarda trotuarlar bo'lishi lozim. Chunki ko'prikni tekshirish uchun ham uni misol uchun PC yoki distansiya puti xodimlarini tekshirish uchun demak personallar uchun kerak bo'ladigan narsa bu demak trotuarlar. Faqatgina odamni sayr qilishi yo boshqa uchun emas, yoki bir aytaylik qanaqadir ko'prikka xizmat qiluvchi
xodimlar, demak, masterlar yoki yo'l ustalari trotuarlar orqali misol uchun ko'prikning pastki qismiga ham o'tishi mumkin va u narsaga ko'prikka ekspluatatsiyasida xizmat ko'rsatishi kerak. Demak, industrial usulda, ya'ni yig'ma temir beton usulida tayyorlangan temir beton oraliq qurilmalarda trotuarlar odatda demak olinadigan konstruksiyalar ko'rinishida qilinadi. Ya'ni yig'ma konstruksiyalardan qilinishi ham mumkin. Bunda ustiga demak trotuar temir beton plitalar qo'yiladigan metall yoki temir beton konsollar qo'llaniladi. Ya'ni buni biz temir yo'llarimizda ko'p ko'rishimiz mumkin. Ya'ni oraliq qurilmamizni yon tomondan agar aytaylik oldindan zo'rtilgan armaturali temir beton oraliq qurilma 23,6 metrli oraliq qurilma bo'lsa, uni misol uchun tashqi bort tomonidan rasmni o'ng tarafdagi rasmda ko'rib turibsiz. Tashqi bort tomonidan shtirlar, ya'ni joylar ochilib ketiladi va ushbu joyga konsol demak piyodalar o'tish yo'lagi, metall konsol piyodalar o'tish yo'lagi qo'yib boriladi va ushbu demak temir beton oraliq qurilmaning tepa tarafi, ya'ni tashqi bort tomonidan har 1,5 metrda demak shtirlar o'rnatiladi, ya'ni armaturalar chiqariladi va armaturalarga ushbu konsol piyodalar yo'lakchasi kiyg'iziladi va bu narsada demak o'rnatiladi. Aytib o'tganimdek 57 sm tashkil qilishini ko'rdingiz. Demak, metall konsol bo'ladi. Bu ustki qismi metall konsol 75 ga 75 va 8 millimetrli burchakliklar va 18A tipdagi shvellerlardan yasalgan payvandlangan qutili ko'rinishda bo'ladi. Endi bu narsalarni misol uchun o'sha metall konsolni tagida misol uchun o'sha piyodalar o'tish yo'lagini tagida biz boshqa bir elementlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ko'prigimizdan A punktdan B punktga misol uchun o'tayotgan bo'lsak, bu yerda faqatgina odamlarni o'tkazish uchun emas, misol uchun aytaylik, o'sha konsol demak plitani tagida har xil misol uchun konstruktiv elementlar, aytaylik gaz turbalarni yoki bir suv quvurlarini yengil ravishda yoki telefon moslamalarini o'rnatib u narsani o'tkazish uchun ham qo'llaniladi. Ya'ni bitta punktdan ikkinchi punktga telefon moslamalarini ham o'tkazishimiz mumkin yoki ko'pincha elektr moslamalari, ya'ni yo'llarimiz elektrifikatsiyalangan bo'ladi. Odatda hozirgi kunda hamma yo'llar elektrifikatsiyalanib borilyapti va elektrifikatsiya misol uchun moslamalarni biz ushbu trotuar plitalarini ostiga ham joylashtirib ketishimiz mumkin. Demak, bu elementlar trotuar konsollari demak A rasmda ko'rsatilgandek metall konsoldan iboratligini ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda uni plandan ko'rinishi ko'rsatilgan. B rasmda esa temir beton konsolli vaziyat ko'rsatilgan va birinchi pozitsiyada ko'rib turganingizdek temir beton konsolni demak mahkamlash bolti ko'rsatib o'tilgan. Mana bir bolt ko'rsatiladi, ya'ni bolt tashqi bortga o'rnatiladi va tashqi bortdan bort shtirga o'xshab chiqadi va ushbu boltga misol uchun metall konsol kiyg'iziladi. Ikkinchi demak vaziyatda demak kommunikatsiya uchun to'shama ko'rsatib o'tilgan va uchinchi pozitsiyada esa tirgak sterjinlar ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni tirgak sterjinlarga biz ustiga perila yoki panjara to'siqlarni kiyg'izib o'rnatishimiz mumkin ekan temir yo'llarda. Demak, yo'lni egri uchastkalarida bizda misol uchun Angren pop zonasidagi temir yo'llarda ham yoki aytaylik Qashqadaryo Boyson-Qumqo'rg'on Guzar Boyson-Qumqo'rg'on liniyalaridagi ko'pgina ko'priklarimiz, temir yo'l ko'priklari yo'lning egri uchastkalarida joylashgan bo'ladi va bu yerda ko'priklarda ichki trotuar konsoli egrilik radiusiga demak bog'liq o'lchamlargacha uzaytirilar ekan. Va yo'lning to'g'ri uchastkalarida yo'l o'qidan panjaraning eng chiqqan joygacha bo'lgan masofa 2480 mm dan kam bo'lmasligi kerak ekan.
Demak, uzunligi 50 metrdan katta bo'lgan barcha ko'priklarda biz panagoh maydonchalarini o'rnatishimiz mumkin ekan. Panagoh maydonchalar bu ruschasiga ko'p eshitganmiz, ya'ni убежище deb aytiladi. Demak, o'sha panagoh maydonchalarda demak, пространство убежище o'sha yerda bir moslama qo'yiladi. Panagoh maydonchalar demak, poyezdlarni o'tish vaqtida odamlarni va materiallarni joylashtirish uchun xizmat qiladi. Panagohlar uzaytirilgan, demak, temir beton yoki metall konsollar ustiga har 50 metrda tez harakatli uchastkalarda, ya'ni tezyurar harakatli uchastkalarda har 25 metrda shaxmat porядкada demak, tartibda o'rnatilib ketilar ekan. Buni biz keyingi rasmlarda ham ko'rishimiz mumkin. Ushbu rasmlarda ko'rganingizdek, oraliq qurilmalar ustida ko'rib turganingizdek, panagoh maydonchasini, ya'ni plashatka убежище deymiz, ko'rib turibsiz. Bu plashatka убежищani ustida, demak, agarda poyezd o'tayotgan bo'lsa, misol uchun shu yo'lni misol uchun PC yoki distansiya puti xodimi yoki yo'l ustasi, ko'prik ustasi chekkaga o'tib panagoh maydonchasiga o'tib turadi. Va ushbu panagoh maydonchasi orqali, misol uchun aytaylik, agar ko'prik ekspluatatsiya qilinadigan bo'lsa yoki ko'prikni har xil osmotrlari joriy yoki bir ko'riklari mavjud, joriy ko'riklarda bu narsada ko'prik ustalari pastga tushib, misol uchun oraliq tayanchlarning ustiga tushib, oraliq qurilmalarni qanaqa darajada treshina bo'ldi yoki ularni holatini yoki bir tayanch qismlarning holatini yoki bir tayanch kallaklari yoki tayanchlarning umumiy holatini tepa tomondan pastga, ya'ni tushib, ko'rib, ularni holatini tekshirib turishlari mumkin. Ko'rib turganingizdek, pastki rasmda poyezd kelishidan oldin demak, yo'l ustalari yoki ko'prik ustalari pastga, ya'ni panagoh maydonchalariga tushib turishyapti va ushbu panagoh maydonchada ular misol uchun tayanch qismlarini, demak, tayanish zonasidagi tayanch qismlarini holatini tekshirayotganini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi misol uchun pastdagi odam oraliq, demak, chetki tayanchlarni umumiy holatini tekshirib chiqayotganini ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, bizda keyingi rejamizdagi qism demak gidroizolyatsiya va suv qochirish moslamalari bo'lar ekan. Demak, temir beton ko'priklar elementlarini uzoqqa chidamliligini ta'minlash uchun, ularning konstruksiyasini betonga suvga kirishdan himoyalashdan demak himoyalangan bo'lishi uchun demak bizda suv qochirish suvning betonga davomli ta'siri ohakning erishi va yuvilishiga olib keladi va bu narsada biz korroziyaga uchraydi. Ko'priklarimiz agar misol uchun ko'p suv, misol uchun aytaylik, tepa qismdan ko'p suv pastga tushaveradigan bo'lsa, bu narsa betonning mustahkamligini pasaytiradi va uning oqibatida esa ko'prigimiz oraliq qurilmalar yoki tayanchlarni yemirilishlariga, ularning korroziyalanishlarga va buning oqibatida armaturalarning ochilib qolishi va bu o'z navbatida oraliq qurilmamizni keskin ravishda ekspluatatsion ko'rsatkichlarini kamaytirib yuboradi va ushbu holatdan kelib chiqqanda oraliq qurilmamizning yuk ko'tarish qobiliyati birmuncha pasayib ketadi. Ya'ni armaturaning cho'zilishga yaxshilashi, betonni siqilishga yaxshilashini hisobga olgan holda ko'prigimizni 80 yildan 100 yilgacha biz loyihalaymiz, lekin agarda ekspluatatsiya vaqtida o'z navbatma-navbat joriy ko'rik yoki vaqtinchalik ko'riklarda demak yilma-yil bu narsani ko'priklarni ko'rikdan o'tkazib turmasak, biz ekspluatatsiyani ancha pasayishiga olib kelamiz va ekspluatatsiya yomon bo'ladigan bo'lsa, ko'prigimizning umri ham kamayib ketadi. Bu narsada bizda gidroizolyatsiyani biz qanchalik darajada mustahkam yoki germetik ravishda, misol uchun biz eng kerakli narsalardan bittasi, ko'prikni umrini uzaytiradigan narsalardan bittasi bu gidroizolyatsiyani biz to'g'ri va umrboqiy qilib o'rnatishdan iborat va bu narsa misol uchun gidroizolyatsiya tepa tomondan, ya'ni qatnov qismi tomonidan yaxshi gidroizolyatsiya qilinmasa, ko'rib turganingizdek rasmdagi holatlarga uchrashi mumkin. Mana keyingi rasmlarda ham Yunusobod ko'chasidagi, demak, Ahmad Donishdagi ko'prikni yoki aytaylik Farg'ona yo'li ko'chasidagi ko'priklarni yoki yo'l o'tkazgichlarni umumiy oraliq qurilmalari va o'rta tayanchlarning
shikastlanishlari, ularning armaturalar, oraliq qurilmalarning ishchi armaturalarining ochilib qolgan holatlarini ko'rishimiz mumkin. Bu holatlar yoki deformatsion choklarni yaxshi ishlamayotganligi yoki gidroizolyatsiyani o'z navbatida yaxshi ishlamaganligini ko'rsatishi mumkin va buning oqibatida ko'prigimizni umri 100 yil emas, 30 yil, 20 yil bo'lib qolishi ham mumkin yoki undan ham kam bo'lishi mumkin. Agar vaqtida har doimgi ko'rikdan o'tib turmasa. Keyingi holatlarda ham o'sha Yunusoboddagi yoki Farg'ona yo'li ko'chalaridagi yo'l o'tkazgichlardagi holatni ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, pastki o'ng tarafdagi rasmda oraliq qurilmani armaturalari juda ham shikastlanib ketgan, ochilib ketgan va yuk ko'tarish qobiliyatini umuman yo'qotgan holatni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni asosiy yuk ko'tarish qobiliyatiga ishlayotgan ishchi armaturalar ochilib ketganligi bu juda ham katta achinarli ahvolga olib keladi va ushbu tepadagi rasmda ham Ahmad Donishlik ko'prigida tepa tomondan ko'rib turganingizdek umumiy qatnov qismini ochilib qolgan holatini ko'rishimiz mumkin. Buning navbatida bu o'z navbatida oraliq qurilma va oraliq tayanchlarni shikastlanishiga va armaturalarning ochilib qolishiga sabab bo'ladi. Demak, betonni suv ta'siridan himoyalash uchun u gidroizolyatsiya bilan qoplanishini aytib o'tdik va gidroizolyatsiya ballast karitasi plitasi yuzasiga demak qo'yiladi va temir yo'llarda bu gidroizolyatsiya 4 ta qatlamdan iborat bo'ladi. Avtoyo'llarda esa, misol uchun, 2 ta qatlamdan iborat bo'ladi. Endi har xil materiallardan qo'llaniladi. Bular gidroizol, polizol degan materiallar bor. Ushbu materiallardan qo'llaniladi. Misol uchun, agar ballast karitas plitasini ustiga biz tekislovchi qatlam yotqizamiz. Tekislovchi qatlamdan keyin 4 ta qatlamda gidroizolyatsiya to'rlarini yotqizamiz. Ushbu gidroizolyatsiyadan keyin armaturning 6,5 mm diametrli A1 sinfli armaturalarning setkasini yotqizgandan keyin yana uni ustiga biz himoyalovchi qatlam yotqizgandan so'nggina biz sheben qatlamini yotqizishimiz mumkin. Ushbu holatlarni o'ng tomondagi rasmda ham ko'rishimiz mumkin. Gidroizolyatsiyani yotqizish holatini. Gidroizolyatsiya demak tashqi ta'sirlardan, suvlardan demak umumiy bizning konstruksiyamizni himoyalash vositasi hisoblanar ekan. Demak, ballast karitasining izolyatsiyasi quyidagi talablarni bajarishi shart. Bu narsa demak izolyatsiya qilingan yuzi bo'yicha suv o'tkazmasligi kerak. Birinchidan, ikkinchidan suvga biologik va kimyoviy ta'sirlarga bardoshli bo'lishi. Misol uchun, qishda qor bo'ladi, boshqa bo'ladi yoki etiklik bir tuzli vositalar bor, tuzli sepilishi mumkin yo'lga. Yoki uchinchidan issiqqa sovuqqa bardoshli bo'lishi, ya'ni betonni boshida aytib o'tirganimizdek, beton issiqqa va sovuqqa chidamli material, kompozit material bo'lganligi, uning xarakteristikalarida shu narsa bo'lishi kerak va vaqt davomida gidroizolyatsiyada ham shu bo'lishi kerak. Vaqt davomida va hisobiy haroratlar intervalida elastikligini yo'qotmasligi kerak. Misol uchun aytaylik, ko'priklarimiz temir yo'l va avtoyo'l ko'priklarida, uzilukli ko'priklarda demak vaqt davomida bir hisobiy haroratlar bor, ya'ni harorat davomida ko'priklarimiz oraliq qurilmalarni tashqi yoki ichki tomonga bular surilib turadi, ya'ni tirqishlar mavjud, deformatsion chok deb nomlangan va deformatsion choklarni haroratning intervalida ham bu narsa gidroizolyatsiya o'zini elastikligini yo'qotmasligi kerak. Va 5-dan betonning izolyatsiyasi qilingan yuzasida ruxsat etilgan darza paydo bo'lganda yaxlitligini saqlab qolishi kerak bo'lar ekan. Demak, gidroizolyatsiyani ko'rib turganingizdek rasmda temir yo'l ko'prigidagi gidroizolyatsiya qilish holatini ko'rib turibsiz. Bu yerda gidroizolyatsiya sement qum qorishmasi yoki mayda donali betondan iborat bo'lgan tayyorlov tekislov qatlami ustiga surtilib chiqilayotgan holatni ko'rib turibsiz. Demak, qurilish hududining klimatik sharoitlariga bog'liq holda gidroizolyatsiyaning turli tiplari ham qo'llanilar ekan. Misol uchun bitum mastikali, misol uchun BM1 rusumdagi gidroizolyatsiya barcha klimatik zonalarda demak qo'llanilishi maqsadga muvofiq deb hisoblanar ekan. Misol uchun shenqa ko'priklar va quvurlar shenqada yozilganidek, misol uchun O'zbekistonda misol uchun -40 dan misol uchun +50, +60 gacha bu gidroizolyatsiyalar o'zini xususiyatini, elastikligini yoki bir o'zini oldingi misol uchun holatlardagi mana shu pozitsiyalardagi demak talablarni bajarish kerak bo'lar ekan. Endi keyingi rasmlarda o'sha avtoyo'l ko'priklarida yoki vantli avtoyo'l ko'priklarida gidroizolyatsiya qilish holatlarini ko'rib turibsiz.
va avtoyo'l ko'prigidagi ya'ni yo'l ustki qurilmasini yoki qatnov qismini misol uchun 4 ta elementdan tashkil topganligini ko'rishimiz mumkin. Bu elementlar nima ekan? Misol uchun aytaylik, Oral qurilmani ustki plitasini ko'rib turibsiz. Plitadan keyin 3 santimetr ravishda tekislovchi qatlam yotqizilar ekan. Tekislovchi qatlamdan keyin ikkita sloyda, ya'ni bitum mastikali aytaylik gidroizolyatsiya yotqiziladi va gidroizolyatsiyadan so'ng 4 santimetr u yerda ya'ni himoya qatlami, buni ichida himoya qatlami betondan tashkil topadi va himoya qatlamini ichiga aytib o'tganimdek A1 diametrli, A1 sinfli, diametri 6,5 millimetr bo'lgan simlar, demak, karkasli simlar joylashtirar ekan. Bundan so'ng esa asfaltda beton qoplamasi 7 santimetrda yotqiziladi. Umumiy holda 15 santimetrni